Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir mana ko'rib turganlaringizdek Farg'onadamiz, ya'ni aeroport yonidaman mana. Aeroport mana bu yuqoramizda Shinray avtosaloni ochilgan, ya'ni Farg'onaning o'zida ham bemalol kelib Shinray avtomobillarini sotib olishingiz mumkin. Xohlagan turingizdan bor. Zavodskoy metalli deganlarga metalli, benzinli deganlarga benzinli, mikroavtobus so'raganlarga mikroavtobus. Qisqacha qilib ikki qism qilib syomka qilaman. Yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Qanaqa qilib sotib olsangiz bo'ladi? Adres qayerda? Bular haqida ham ma'lumot berib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Shunaqa videolar iloji boricha sizlarga biz ko'proq ko'rsatamiz. Adres o'sha aniq. Bu yerda mana Farg'ona aeroporti. Aeroportga lob-lob mana ko'ringlar, svetoforda o'tganingizda Shinray avtosalon yo'lni bo'yiga tirib tashlagan. Xohlaganingizdan bor. Sizlarga xudo xohlasa bir chiroyli qilib obzor qilamiz. Like bosib kanalga obuna bo'lib tursalar endi bo'ldi akalar. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, Islom aka xush kelibsizlar. Aha. Sizlar uchun mana Farg'onada Islom akam aytib o'tganlardek, Farg'ona shahar aeroporti ro'parasida Shinray avtosaloni o'z xizmatlarini boshladi. Markalarimiz hammasidan bor, o'sha Toshkent bilan farqli o'raroq. Bitta o'sha mashinaning kelishi evakuatorda kelinadi, 100 dollar farq qilyapti xolos. Ha, ya'ni Toshkent bilan 100 dollar farq qilasiz. Toshkent bilan 100 dollar farq qiladi. Yo'l kirasi u, to'g'rimi? Yo'l kirasi uchun bo'lyapti bu narsa. Nol probegda xudo xolasa chiroyli holatda keladi mashina. Nol probeg bo'lishlik uchun evakuatorda olib kelingan bo'ladi hammasi. Albatta, avtobusga mumkin yo'q hozir, hozirchalikka mumkin bo'lsa ekan. Xudo xolasa servislarimiz ishga tushyapti, buni ham alohida ko'rsatib o'tamiz. Albatta. Narxlar hali juda ham qulay. Ham aksiyaga tushirilgan narxda. Mart o'sha roza oylari, rozadan keyin mana aprel oylarida ham xudo xohlasa ochilganiga qancha bo'ldi aka? Noyabrda o'sha oxirlarida ochildi. Hozir faoliyatimiz yaxshi, xudoga shukr. Uje sotilyapti, xudo xohlasa. Asosan qaysi holatda? Bank orqali naqd pul, qanaqa? Naqd pulga keyin bank orqali kreditga chiqarib beradi. Xohlasa bank, xohlasa naqd. Xohlasa naqd, xohlasa o'sha bank orqali. Qaysi bir qulay bo'lsa, yurtdoshlarimizga shu narxlarda chiqarib beryapmiz. Xo'p. Keling bo'lmasa narxnoma bilan bir tanishtirib ketaylik aka. Bu avtomobilimiz T30imiz. T30 markasi, restalin varianti. Restalin, ha? ABS yangi yubiskar. Ha, ABS tormozi, elektron rul, koja sistema qilingan, Islom aka. Bu koja bilan chiqaruvdingiz? Aha. Bu qulpmagan lekin. Ha, u yoq ochiq, ha? ABS tormozi bor, ko'rib turibsizlar, konditsioneri bor bu avtomobilimizda. I plus kojali variant akalar mana. Kojaligi. Mexanika, kichkinagina monitorchasi bor. So'ragan insonlar bo'lsa mana sentr zamoklarigacha elektropaket polniy zapaskasi oldinga qo'yilgan sababi akalar endi yo'lni bo'yida bilib bo'lmaydi. Olib ketib qolishi mumkin deb ichkariga olib qulplarni qo'yiladi. Metanga 100% tushadi aka. Bortuzligi 3 metr, to'g'rimi aka? Asosan ichki tomoni 3 metr. Aha, 3 metr. 3.15, 3.17 chiqadi uzunligi. 1.70, 2ga 3.15 deyaveraylik. Mana akalar. Ramalarini ham ko'ringlar. Ramalari ham baquvvat. Mashinani minib ko'rib, zapchast haqida ma'lumot berib o'tganmiz. Mashinada umuman zapchast taraflama muammo bo'lmaydi. Motoriga, zadimosiga, xudo xolasa korobkasiga 40 ming kilometrgacha garantiya ham. Garantiya bor, 2 yilga yoki 40 ming kilometrga. Yoki 40 ming kilometrga garantiya beriladi. Hozirgi momentda bu mashinamiz narxi qancha bo'lyapti aka? Narxi aksiyada 14100 dollar. 14100 dollar. Xo'p, boshlanish to'lov qanaqa bo'lyapti agar to'lovda qilamiz? Boshlanish to'lovi 30%. 30% to'lov qiladi. 30% oldindan to'lov qilinadi. Qilib beriladi. Xolasa 5 yilga, xolasa 2 yilga, xolasa 3 yilga. Xolagan yillariga olinaveradi. Olaveradi. Ya'ni g'idetti bir 30% ni hisoblaydida, o'shanga qarab narxnovani chiqarsa bo'ladi. Xo'p, bank ishlarini ham aka o'zimiz yordam berib bitirib beramiz. Hamma shu yerda hal bo'ladi aka. Xudo xolasa, yarim kunda ichida mashinani patkulish topshiramiz. Ha, bo'ldi. Bu T32 imiz. T32 ni oddiy varianti, birinchi varianti. Bu aksiyadagisi aka. Bu aksiyada. Juda ko'p. Hozir mana qaranglar, 15200 dollar o'zini tan narxi bo'lgan oldin. Hozir buni qancha qilyapmiz aka? 14300 ga ham berib yuboramiz. Mana hozir 14300 dollar bo'libdi akalar. Mana ko'ringlar, mana bu yerda farq qiladi, i bortida farq qiladi, to'g'rimi? Motorlari bir xil, a? Motorlari biri 5 bunisiniki, keyingisiniki biri 6 sepli chiqqan. Mana akalar, ko'ringlar, borti 2 metrlik buni, yo 2.27. 2.17. T32 Shinray'da eski vipskasidan bu akalar, lekin bu hozir aksiyaga tushgan akalar. Xohlovchilar, a menga bortini farqi yo'q deydigan insonlar bo'lsa, mana dalaga, cho'lga, dashga minaverasizlar. Dehqonchilik uchun rasa bob mashina, ichida zapaskalari turibdi. Ko'raverasizlar.
Bunga ham 100% metan, propan 100% tushadi. Rasxodga keladigan bo'lsak, mana bu yerga yozib qo'ygan 8 ta rasxod qiladi ekan akalar mana. 8 ta rasxod qiladi. 115 ta vat kuchiga ega mashinamiz. Mana. Hozir salonni ham ko'rsatib qo'yaman. Aksiyadagi narxini so'ragan insonlar bo'lsa, mana aloqaga chiqishlaring mumkin. Endi bu yerda kalit ham ko'pda aka, qaysi biri qaysi ekanligini ham bilmaymiz aka. Konditsionerlari bor aka. Konditsioner bor. Pechkasi, hamma yo'q ishlaydi. ABS tormoz, elektron rul. Aha, elektron rul. Uncha-muncha inamarkadan yumshoq. Yumshoq, ha? Nechta tonna oladi bu? 1 tonna bemalol ko'taraveradi. 1,5 tonna, 2 tonna. 1,5 tonna, 2 tonna. Zavod aytgan u nima? Ha, ya'ni yuk ko'tarish nimasi, ha? 1,5 tonna yozib qo'ydim. Yuk ko'taruvchi mana 1 tonna 500 kilo yozib qo'y. Shinray T32 ga. Risolni qo'shtirib yuborasiz, haydavorasiz. Hozirgi momentda 14300 dollarga tushib qolgan. Bemalol olishingiz mumkin. Buni ochgan edik-da. Adashmasam, mana buni ochdik-a. Ha, mana. Mashinalarki. Ya. Ha, bitta ko'p ekan hozir. Ha, bunisini ochdikmi? Restaylingini ochdik shekildan. Ha, mana buni ochdik. Xullas, bu aksiyada hozirgi momentda juda ham ko'pchilik insonlar mana bundan, ya'ni so'rashyapti, ya'ni buni bo'rti ham uzun akalar. Eng qizig'i shu. Ya'ni 260 ga 172. 260 ga 172 yeniga akalar. Mana balonlarni ko'ringlar, 14li bo'lib kelganmi, 15 mi bu? Bunisi 15 aka. 15 bo'lib kelgan akalar. 15 bo'lib kelgan. Keyin mana zapaskalari bor. Aka-ukalar yonma-yon turibdi. Hasan Husanlar deb qo'yaveringlar. Bular, ha? Bo'ldi. O'rtini bemalol yonma-yon qilib olsangiz chiroyliroq ko'rinaveradi, aka. Mana ko'ringlar, bunda ham koja, zavodskoy polligida akalar. I plus Dankarat, kuluch, puluch, konditsioner, hamma yog'i bor. Mana bortini ko'ringlar, bunisi 2 metr 17, bunisi 260. 260 ga 172. Ana, o'sha farqini ko'rib olasizlar, mana bu uzunroq, bunisi kaltaroq ekanlar. Endi yuk olishingizga qarab yoki bir o'zingizni nima deydi, qancha yuk bosishingizga qarab, yengil yuk bo'lsa ham ko'p yuk bunga sig'ib ketadi. Lekin narxini ham hisobini olamiz ekanlar. Bu narx qancha aka? Buni 14800 qilib beramiz oxirini. 14800 dollar oxiringi narx aka. Oxirgi narx. Bonus bonusi ichida. Polik qilib beramiz aka. Polik qilib beramiz, ha? Qo'shimcha o'zi poliklari bor. Polik qo'shimcha beramiz aka. Qo'shimcha poliklargacha beradi akalar mana. Dam chiroyli perevod. Endi akalar buni tanlab-tanlab o'zlaringa ma'qul kelganini xarid qilishlari mumkin. Biz ko'rsatamiz akalar. Xohlasangiz bank orqali, xohlasangiz naqd pul orqali tanlab, chertib-chertib olishlaring mumkin mashinalar mana. Mana. Ramalarni ham ko'ryapmiz. Ko'ramiz. Zadimoslarga garantiya bor bunga ham. 2 yildan 40 ming kilometrgacha. Islom aka, yana bitta ma'lumot o'rnida ma'lumot. Bu turbo variantligi. Bu turbo? Ha, albatta turbo qilib ishlangan. Perevalda tortishlari ham juda ham chaqqon ekan. Bitta mashinani o'zim minib keldim. Hop, juda chaqqon tortyapti mashina. Qiynalmaydi. O'zingiz ham sinagansiz bu narsani tog'larda. Ha, tog'da ham qiynalmaydi xullas. Buni rasxod qanaqa? Buni 10 tagacha rasxod yeydi. 10 tagacha, endi yukiga qarab rasxod. Albatta, yuk boshitishiga. I plus nima bu ham, aka uni nima deydi, bank orqali olsa bo'ladi buni ham? Bank orqali olsa bo'ladi albatta. Hop, tayyorlik so'ragan kelarimizga mana zavodskoy metalligi kelgan, 2 ta 90-talik u yoqda, bu yoqda 2 ta 90-talik temir metani bor zavodskoy bu akalar. I plus motor 1.6. Agar buni benzinli variantini ko'rgan bo'lsangiz, motori 1.5 bo'ladi. Buniki 1.6 akalar. Mana ichkarisi kengina, ham buni ko'rgansizlar, tistira qilib ko'rganmiz, monitorlari, konditsionerlari, i plus roli buniki ham. Rol gidravlikchisi, o'sha elektrik gidravlika, elektrogidravlika deyiladi. Elektrogidravlika. Uzunligi qancha buni? 380. 380 mana, o'ta uzun akalar. Zilchi akalarimiz kelishdi o'zlari. Zilchi yukini bemalol olib yurar ekan deb o'zlarini og'zlaridan eshitdim aka. Arqa kamera bilan zadniy parktroniga ham qo'shilgan, salom aka. Albatta, mana ko'ringlar. Zadniy kamera i orqada 2 ta paktroniki bor bunda ham akalar. 2 ta 95-talik metalimiz 4-chi pokoleniya avlod. Benzindan zo'r tortadi, xudo xolasi. 400 atrofida yuradi, ha? 400 ga boradi, ha. Boradi akalar. Old risol i balkasini ham ko'rib qo'yinglar akalar. Oldi orqa risol. Mana. Oldi ham balkasi. Mana. Oldi mordalari ham restayling qilib, aka amerikancha pikap qilib chiroyli qilib ishlangan. Oldiga nisbatan boshqacharoq bo'lgan zavodskoy metalisi akalar. Buni benzinlisini ham ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi momentda metan, petan shu holatida i bitta narsa benzin bak 15 litr, lekin yonida 50 litr bakka joy bor ekan. Almashtirib olsangiz bo'ladi. Ko'pchilik endi metanda yurganlik hisobiga boradigan joyigacha yetadi deb 15 litrli benzin bak qo'yib ketgan ekanlar bunga. Xo'p, zapchasi bemalol, zapchasi yo'q. Nima dedingiz aka? Zapchasi muammo yo'q, xudo xolasi. Zapchasi muammo emas. Xudo xolasi bu yerga ham keltiramiz. Shu yerda o'zidan ham zapchasi sotib olishingiz mumkin. Tomonga hozir o'tamiz, bir qator servislarimizni tayyorlab qoldik.
Buni aka T50S ning narxini hozir Xo'p, narxi 21600 aka. Aha, 21600. 21600 bu metalligi hisobiga ozgina qimmatroq bo'ladi akalar. Buni agar benzinligini olaman desalaring, cha arzonroq bo'ladi. Xohlasangiz mana shuni T52si bor akalar. Bu ham zavodskoy metan akalar. Mana ko'ringlar. I qo'sh balon. Qo'sh balon bo'lgan. Dubl kabina. Mana, dubl kabina. I metani 65 talimi bu? 65 talidan ikkitasi, to'g'rimi? 165 tali akalar mana. Zapaskasi buni ham ichkarida. Bunda ham xuddi shunaqa benzin bak. Uzunligi? Uzunligi 260. 260 bu ham. Buni ham uzunligi 260. Ha, ikkita paktronik va zadniy kamera o'rtaga joylashgan. Mana, ko'ringlar. Mana zapaskasi. Ha. Zapaskasigacha bor. Monitorlari ham bemalol klip o'qiydi. Konditsionerlari kuchli. Android monitor ekanda. Android monitor. Mana akalar. Buni tog'larga ham olib chiqib ko'rganmiz, ko'rgansizlar akalar. Ha, konditsioner dislarimi hamma yo'q ishlaydi. Yozgi kunida albatta konditsioner kerak. Har bitta oynagininki elektriski, oynani ko'tarib tushirib, oldi ham resor. Bitta narsa aytaman akalar, lekin bu mashinalar jicha qattiq bo'ladi. Mana bu bilan mana bu, sababi bu haqiqiy yukka moslangan. Ya'ni mana T30 ga o'xshagan, T32 ga o'xshagan yumshoqroq bo'lmaydi. Chunki oldida resor bo'lganligi hisobiga yukni ko'p ko'taradi. Bu ham zavodskoy metan, bru 6 motor bo'ladi. Usilini. Usilini bo'ladi. Bu ham 300 km yuradi. Xudo xolasa 2 tonni 2,5 tonnani ko'taradi aka. Inshaalloh. Xo'p, buni narxi qancha? 21600 qilib beraveramiz buni ham. 21600 qilib beraveramiz. Bu ham aksiyada, chunki bitta kabinaligi o'zi arzonroq bo'lardi. Kabina ikkita bo'lgani uchun detal ham ko'p ketadi. Aksiyaga tushirib turib, buni ham 21600 qilib beraveramiz. Buni ham, ha? Xo'p. Bunimiz qanaqa endi bu? Bu shimsherik ekan, ha? T52 ni benzinli varianti, benzinli variant. Benzinli variant akalar, mana ko'ringlar. Hozirgi 52 ni benzinlisi, xolasangiz mana buni olishingiz mumkin. Bu ikkovi menimcha 1000 dollar farq qiladi ikkoviga, to'g'rimi? Shunaqa 20600 qilib beramiz buni aksiyada bu ham. Mana akalar. T52 dubl kabinali, mana ramasini qaranglar, addenni ajratilgan. Ramasi ajratilib bo'lgandan keyin yukni ko'proq oladi akalar bular. Yukni ko'p oladi qon. Mashinalar ramasi addenni bo'ladi, oldi resor bo'ladi. Hozirgi momentda 9 dollarmi? Qancha? 20600 qilib beraveramiz. 20600 300 dollar skidka bunga. Qilib beraveradi ekan akalar, 300 dollar skidka qilib beraman deyapti. Bu yoqlarimizda ham sirob akalar, talab olaverasizlar. Bu taraflarimizda ham bor mana, ko'ryapsizlar. I plus bu mashina orqa taraflarda ham bor, avtosalonda ichkarilarda ham bor, hammasidan bor. Tanlash imkoniyatingiz bor, kelib ko'rib, minib ko'rib, keyin pulsini saysiz bo'ladi. Oldini 30% to'lov qilasiz, qolganini bank orqali ham xolasiz 2 oyga 2 yilga xolasiz 5 yilga. Qarang, 5 yilga olgandan keyin 2 yilda olib qo'ysa nima bo'ladi? Foiz nima bo'ladi? 5 yilda foizi o'sha to'langan yilda hisobidan olinadi. Qaysi kungacha bo'lsa o'sha kungacha foiz to'lanadi, ha? Yilda ichida olinadi. Rasxoti ham ko'p emas, zapchas juda ham sirob. Xohlaganingizda talab olishingiz mumkin. Zapchasi ham arzon, Islom aka bular. Ular zapchasi ham, ha? Mana Nexia'ni minganaqa minib yuraveradi. Bu 6, bu 5 dons motor aka. Ha, bo'ldi. Xalqimiz suygan o'sha Nexia motorlaridan. Avtosalonda ichkarisi akalar, mana ichkarilarda ham bor. T50 so'raganlarga T50, T32 hammasini olib kirib qo'yilgan. Mana bu yerda mikroavtobuslarimiz ham bor akalar, mana ko'ringlar. Mana. Restalini so'raganlarga restalini mana mana tiniqligini qaranglar. Endi men avtosalonda ichkariga kirgandan keyin yaltirab turadi mana mashinalarimiz. Mana. 32 so'raganlarga qo'sh balonli 32, yakka balonli 32 va T52larimiz bor va T50larimiz bor. Mana bu taraflarimizda ham bor mana. Hammasidan bor. Pul topaman, ish qilib pul topaman degan akalarimiz bo'lsa, mana shu yerda hal bo'ladi. Hamma yo'q, bank orqali, boshqa narsa orqali ham, ya'ni xarid qilishingiz mumkin. Kelamizda, mana bu yerga o'tirib, xudo xohlasa, afsona tibidan chiqdim degan insonlarga narxlarida arzonroq qilib skidka qilib beriladi. 5 yilgacha bemalol avtokredit qilib olsangiz bo'ladi. Xullas shunaqa akalar, kelaverasizlar, adres aniq bo'ldi, xudo xohlasa. Aeroporti yo'l parasida mana Shinray avtosalon akalar.